Kara basırdık. Bollum abi, davay. Abi, Tuyhan Tuyin ya, Allah'a akbar. Kim? Hazır ki bir koy, bir hukes, bir toy 500 bin simpulli uzumuzda şarısa bizden suraç balvan uzumuzda huzardan komil tamamımızda kuyunu bile ayırdı. Kim? Hammaga rahmat. Taka go'sha kirib ketinglar g'oyinlar. Surachga baqir. Surach lekin. Bir taka. Bo'lib bering. Bir qo'y, bir tona, bir toy 500 ming so'm. Men bitta medisinski nima? O'g'illar kattaga rahmat sizlarga. Mana bugün 11 dekabr Yakkabog' shov qishlog'ini ko'pkarisi Asbakol beryapti bugünkü to'yda. Xo'p. Bugün mana shu joyga ko'pkar chopilar. Ko'pkar maydonga suvlar sepilgan. Otvozlar kelib mana hozir otlarini taxlab, egarlab chopishga taxlayaptilar. Ana otlar hammasi yetib kelyapti chopadigan otlar. Ma'qullan kelgancha otlar ko'rsatib tanishtirishga harakat qilaman. Mana shu yaqin atrofdikilar videodan uzoqlashmasdan like'larni bosib, qo'llab-quvvatlash esdan chiqmasin. Qay soat bu? A? Boy qiz. Qayerdiki? Yakkabog' sharsharda ot ekan bu. Kendim. Şaman Kırgız'dı. Bahram Akan'ı Yıldız Dügen Biyası. Ali Yoş abla. Yoş Ali. O Ali. Kaşlan olad daha uzun. Oğna ve oğna. Bu da
Qaysi otdi bu? Jiron kimniki? G'olpakaniki? Hali yosh otlardan. Bu otchi? Yakkabog'dan, Sharshardan otdi. Jamshid Qopizda otdi. Boy qiz laqabli baytal. Kim chopadi bugun? Hali bugun ko'ramiz deb. Polvonlarga qarab turib, ha, chopishi. Kimlar chopaydi o'zi bu bilan? A? Kimlar chopgan oldin? Shunqor polvon chopgan ekan, bugun ham meni. An kelsa chopura. Mayli. Omadan bilsin, polvonni ham otdi ham. Mana. Yosh otlardan bu ham. Endi o'rganyapti. Bormi laqabi? Bosh nima edi? Bilmaysan. Laqabini bilmay, hali yosh ot bu, endi o'rgatilyapti. Toylar bular. Do'ng'ishloqdan Sarvar. Do'ng'ishloqdan? Sarvar ekan. Sarvar ekan ot ekan. Mayli. Bu otchi. Yosh otmi baytalin. Tomoshaga kelgan bu. Nimaga bu ham ayiryaptiku ya? Ayiryaptimi o'zi? Nimalar ayirdi? Ana shu bala turibdiku baytal. Ana shu o'lsangiz kecha toy ayirdi ishkindan. Toy ayirgan? O'sha bala. Qani hozir yaqinlashib boraveraylikchi. Quyoshga teskarib qoldingda-sa. Aylanmoqdan. Mana yana bitta yosh otlarimizdan bittasi. Bu otni laqabi nima ekan? Hali laqabi yo'q, hali endi tayyorlanyapti bular. Toykachlar qo'shilib chopadi bugun bular. Bu hozir egarlayotganiz chopadi, ha? Ana Shirozdan Shampalvon. Qaysi ot bilan endi? Qaysi ot bilan chopasiz bugun? Shu bilan. Bu otni laqabi nima edi? Tankala qabli ot bilan. Nasib bo'lsa bugun ko'pkariga kirib zot ayiradilar. Qayerda ketdi bu? Bu ham Shirozdan o'zlariniki. Mana omadlaringiz bo'lsin aka. Mana boychi laqabli ot. Qayerda ketdi bu? Tipe chiqarma, aqqa chiqarma, quyoshga anov bo'lyapti. Pastga tushib. Kim chopay ekan buni? Saman palon chopadi. Qayerdandi saman palon? A? Xo'jadan. Pastga tushib, pastga quyoshga turib qolyapti, qarab ko'rinyapti. Pastga qarab yetalar. Burib keyin burib mana endi chiroyli ko'rindi. Mana qamashini otlari zot ayiradigan chopag'on otlar. Qaysi ot ekan bu endi? Besh qashqa. Kimniki edi? Bobo Nazar buvani besh qashqasi. Kim chopadi bugun? Abbos polvon qayerdandi? Balanchaylalik Abbos polvon chopadi bugun. Qora bayram ushlab turgansiz. Rahmatli kimni? Rashid buvani ota. Qora bayr. Kim chopay ekan buni? Qamashidan dili polvon chopadi bugun nasib bo'lsa. Mana hozir bu tomonga ham kecha Ishkentdan katta zot tayirgan ha shu ot. Toy tayirgan ot. Qayerdandi bu ot? Yakkabog' yangi qishloqdan. Laqabi nima ekan? Qora ko'z. Qora ko'z laqabli ot mana.
Bugün kim chopadi bugun? O'zin chavandozim, o'sha Rustam polvon chopadi bugun. Mayli, omad sizlar hammalaringizga. O'zga ham omad. Rahmat sizlarga ham. Qani? Mana polvonlar kelyapti. Qayerda polvonlar ekan bular? Qaydi polvonlari sizlar? Shiddan qo'sh tegirmoni polvonlari. Nasib bo'lsa bugun otaveradilar. Tankalar qabul oldi. Hozir kelingizlar. Mana hozir kelib endi tayyorgarlik ko'rib, sovutib, egarlab taxlaydilar. Kimni otadi? Kimni? Sohat Jo'rayev. Sohat Jo'rayev otdi ekan. Endi otlarni ko'rsatamiz. Mana bu rais bo'lgan otdi. Qayerdikida? Hazaradan Nimat rais bo'lgan otdi. Qaysi laqab? Qaysi edi buni? A? Bumerang laqabli otdi. Kim chopa ekan buni? Hali toy, ha? Toychilar bilan chopadi bu. Bu otchi. Avg'on bo'lgan otdi. Laqabi nima ekan? Fanda. G'iyos polvonning oti qaysida? Shu ha, G'iyos polvonning oti. Ayiryaptimi o'zi bu? Ayirib turibdi. Ma. 9 yosh bo'libdi mana hozir o'zi. Mana bu ham Xazaran oti. Laqabi nima bu otdi? Mustang. Shahrisabzda Mustang laqabli oti. Xazaranliklarniki. Qaysi polvon endi minadi? Az polvon, Xazaralik polvon mana. Az polvonning o'zi. Hozir kiyinib, chopishga tayyorgarlik ko'ryapti. Mana etik-petiklar hammasini kiyinib, nasib bo'lsa bugun omadingizni bersin, bo'lsin aka. Yosh polvonlardan kelajagi bor. Xo'p. Ana otlar hammasi o'zi kelib, chopishga tayyor bo'ldi. Tomoshabinlar ham mayli ko'ryapsizlar uzoqdan turibdi. Tepaga joylashib olgan magazinchilar. Bu tomonga tribuna ham bor. Kalonka mikrofon qo'yishga. Chiroyli joylar tayyorlangan. Ana shov qishlog'ini ko'pkar maydoni bu.